Assalomu alaykum YouTube kanali kuzatuvchilari. Mana mini traktor uchun yasalgan presepmiz. Ketyapti. Mini traktor uchun yasaldi. Ketdi. Razmeri brutto 90 ga 380. Kimga qiziq bo'lsa bemalol zakaz berishlari mumkin. Nomerlarimiz 94lik 684 6601 93lik 701 2204. 99lik 970 2204. Kimga qiziq bo'lsa zakaz bo'yicha yasab beramiz. Narxi 14 million 500 ming so'mga chiqib ketdi.